Qarasına, kontrol olsun. Yığılıb olmuşdu. Nə qədər yığılıb olmuşdu. Qarı çapki onga o'tmandi, ulayga qaraganda menda tezlik kuchli. PUBG Pro filmimizda ekranimiz mana ko'rayotganingizdek addushi chiroyli. Sherniki, popkaniki. O'zingizlar ko'rasizlar, hamma narsa bir xil bo'ldi. Faqat mana bu kiyimim bor edi, lednik bor edi. Endi qaranglar. Bu iPadga o'tdim. iPadga o'tdim. Mana endi bitta TDM tanlab olamiz. Davay. Bitta o'ynab ko'ramiz, qani. Qana bo'lar ekan. Ikkita zayuklar bilan tushdik. iPadni sal qiyinroq o'ynash. Qarochi mana iPad, ko'rasizlar, sal qiyinchiligi bo'ldi. Ammo ha? Nomas grafika sal menga o'rgana olmayapman. Men boshqacha grafikalarda o'rganganman. Shunda grafikaga kiramiz. Smooth o'ynayman men asosan. 5 minutes later. Hozir chiqib qolmas mana. Chiroyliligini qaraylamishim. E. Rus mazzami nima deyapti? Mana. Ketdi mana. Yutamiz. Mana, sensitivity bilmayman qanchalik. Bo'lmaganmi? Prosta aytuncha. So, million tohtum le. Judayam ko'p damage ketmoqman. Mana o'ldirib qo'yishmoqda. Ko'rasizlar, iPhone'da qanaqa o'ynayman va iPad'da oz o'ynadim. Qaysi birida yaxshi o'ynashimni o'zingiz ko'rishingiz mumkin. Chunki iPhone'da 4 yilmi, 3 yildan beri o'ynayman, bilmayman, 2 yildan beri. 2-chimi 3-chi sezondan boshlaganman. Two hours later. iPhone'dan endi o'tdim. Shunga qiyin bo'ldi albatta. iPhone'dan iPad'ga o'tganim uchun sal qiyin bo'ldi, chunki nastroykalarini ham o'zimga yo'q olishim kerak. Ayniqsa popka yomon tegyapti. Popkani tegishi yomon yoqmayapti, popkani ham to'g'rilab olaman. Hozir
как бы стелеги кортят он, да? iPhone на iPad кроткан, да? Леги вроде я мой не мем, чуки ТДМ, да, на 2 марта он не спасли, да? Там больше мой лям кеткан, да? Но в нам биологии, да? iPad... iPad то наш орган, да? Если я копрал видео, галыш харакат, да? Вот тоже не там. Антидам, да, iPad орган болар, да? И мы хавас кылардым, iPad-ды симулятор дөнгө бөлмөгө, чүнки уле бет бөлмөктө, iPhone-ны да ойнаса адам. Брек-брек-брек, пауза аламыз, эсилерде болсо алдыңгы сапар, мамы бала жүткөндө, и шунга Telegram-да жаздым, мана көрүп турганыңда, и мана 63 ташап алдым. Ким машинага яна галыбы болмокчу болсо, мен ошо видеонун тегине коммент жазыңлар, менге абоне болуңлар, и лайк коюшу силерден чыкмасын. İki yine mega konkursumuzdan etib o'tmoqchiman sizlarga. Videoning tagida men silka qoldiraman. O'sha silkaga Telegram kanalimga ulansanglar 100 ta odamga 100 ta yuksak darim beryapmiz. Komandamiz bilan sponsorlar bilan yig'di odamlarni. Bu mega konkursimizda ishtirok qilish uchun nima qilish kerakligini men o'sha Telegram kanalimga tashlayman. O'sha Telegram kanalimga qo'shilib olsanglar bo'ldi. Mana shu videoning tagida qoldiraman. Atak 60-100-imizda hali ham o'sha bo'lib turibdi. Keyingi videolarimda har bittasida qilib sizlarga o'sha g'olibni ko'rsatib, iloji boricha zo'r qilishga harakat qilaman. Birsiga ishtirok qilsanglar 100 ta 100 sizlarniki bo'lishi mumkin. Ya'ni 100 ta odam tanlanadi, 100 ta 100 ga bu degani sizlarning shansingiz juda ham ko'p. Va mana oldingi videoyimizni tanlaymiz, kim yutganini. Case opening de. Pasti full kiyim oldim, kim esida bo'lsa. Finner Asadbek Rahimov. Oke zo'r. Gap yo Asadbek Rahimov. Mana shu videoning tagida Asadbek Rahimov o'zingizni username'ingizni qoldirsangiz, Telegram orqali men o'zim sizga bog'lanaman. Eşin onun prioritesi var ya. Şu var mı? Hani. Nice. Sniper'de boşlaştı diye vazgeçti avtomat da uçtu. Hani tepedeki iki oyunum Compare seri var ya. İngiliz dilde takoslar. iPhone'da kana oynayacağım ben. iPad'de kana oynayacağım ben. Çünkü iPhone'da ma 2-3 yıldan beri oynayayım ben. Oşa 3. sezondan beri bilmiyorum ben. Yavaşa profilim satı oradan da sen. Adam yüreğiden otarken o. Normalde hemen yakışılığa değinlerdi bu hayatta. Çünkü paddaşka kılıyla, like basıyla, subscribe basıyla, comment yazıyla. Kaneşin ikinci oyuna, ben yüzüğünü, bana başlı videoyumu korgan adamlarını baştan hırgıca abone olup korgan adamları, kaneşin comment yazıyla, bize sizinle comment yazılışları korgan adamlarını ikinci videoyumuzu da bana uzun koyamam. Kudu bugün videoyumuzu da koyanımda ortası da. Çünkü hemen gelmem. Sizlerden Tony YouTuber. Instagram kanalını подписка qilishni unutmanglar. Yaqinda yangi video chiqarmoqchiman. Call of Duty bilan PUBG'ni ikkalasini taqqoslaymiz. Qani qaysi biri yaxshiroq? Chunki men Apple'da ko'rdim. Call of Duty'ni review'lari, ya'ni comment manba atsenkasi bor, bahosi juda ham katta ekan. Shuni ko'ramiz. Omad hammaga, davay rahmat qilib turaman. Videoyimni ko'rganingiz uchun. I really appreciate it. Omad.